abdurahmon ibn auf roziyallohu anhu madina munavvaraga kelgan chog'larida hali uylanmagan bo'lganlar bir kuni bu, bu, bu zot rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzurlaridan o'tib ketadigan chog'larida kiyimlarida sariq rangning asari ko'ringan odatda erkak kishilar sariq rangli yoki boshqa rangli atirlarni sepmas ekan ayollar separ ekan bu kishini ayollaridan o'zlariga ozgina shu sariq rang yuqib qolgan ekan ba'zi rivoyatlarda abdurahmon ibn af roziyallohu anhu odatda yangi uylangan kuyovlar kiyadigan liboslarni kiyib o'tib qolganliklari haqidagi rivoyat ham keltiriladi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey abdurahmon uylandingmi deganlar ha ey allohni rasuli uylandim payg'ambar alayhissalotu vassalom aytganlarki mahrga nima berding abdurahmon ibn avf roziyallohu anhu aytadilarki bir xurmochalik tilloni mahr qilib berdim deganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilganlar barakallohu lak bishatin barakalohu lakpayg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki allohu taolo senga barakat bersin bitta qo'y bilan bo'lsa ham valima qilib bergin deganlar demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam abdurahmon ibn avf roziyallohu anhuning haqlariga go'zal duo qilganlar mana shu duoning sharofati mana shu duoning barokati abdurahmon ibn avf roziyallohu anhu eng boy va sahiy sahoba bo'lganlar demak Iı, bu kishining boy bo'lishlariga ki asosiy sababni ulamolar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak mustajob duolari deb ko'rsatishadi har bir kasb egasi mo'tabar zotlarni ota onasini duosini olishlikda baraka borligi mana shu hadislardan bilinadi azizlar